Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qaranglar sizlar, 2,5 ming dollar boshlang'ich to'lov bilan elektromobil qo'yib bersak, ne deysizlar? Dongfeng L7 чистый elektr, запас ход 518 kilometr, boshlang'ich to'lovi atigi 2,5 ming dollar. Bank aralashmaydi, halol nasiya savdo, 2 yil muddati bo'lib to'lashingiz mumkin. Avtomobilimizda elektron сиденье, обдув, обогрев lar bor. Ikkinchi qator ham keng ishlangan, orqada o'tirgan odam bemalol o'tirib ketib biladi. Avtomobilimizda lyuk panoramasi bor. Avtomobil bagaji elektron bagaj. Bagajlar ham lekin keng ishlangan rasmiy. Avtomobil haqida qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlar aloqa chiqishingiz mumkin. Bizada birinchi qo'l kelishtirib arzon narxlarda beramiz.